Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Bugungi sonimizda biz sizlar uchun jonli efirda ro'y bergan juda ham qiziqarli va noodatiy bo'lgan unutilmas holatlarni jamladik. Qulayroq o'rnashib oling, chunki bugun ko'rishga arzigulik ko'plab lavhalar mavjud. Siz teleshowdagi g'alati rom etish haqida, bundan tashqari Braziliya go'zallik tanlovidagi janjal nima bilan yakunlangani, shu bilan birga ob-havo ma'lumotlari va yangiliklarni olib boruvchi boshlovchilar qanday qilib dahshatli xatoga yo'l qo'ygani haqida bilib olasiz. Demak, assalomu alaykum. Ushbu roligimizga like bosib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Bir necha yil oldin Ruminiya kanallarining birida Bravo ko'rsatuvi namoyish etilayotgan vaqtda qiziqarli holat ro'y berdi. Diqqat markazida boshlovchi ayol Ilika Van Dicha bo'ldi. Ko'rsatuv o'rtasiga kelganda boshlovchi kutilmaganda suhbatni bo'lib yubkasini ko'targanicha jon holatda bir nimani izlay boshladi. U asabiylashgan holda tanasi bo'ylab o'rgimchak yurib ketayotganini his qilayotganini aytdi. Bir necha daqiqa vahima qilgandan so'ng u tinchlandi va hamkasbi yordami bilan suhbat qayerda buzilib qolganini eslashga harakat qildi. Siz ham maktabda tanaffus vaqtida sho'xliklar qilgansiz, hazillashib do'stlaringizni baland ovozda haqorat qilgansiz va aynan shu vaqtda sinfxonaga o'qituvchi kirganini va hamma gaplaringizni eshitganini anglab qolgansiz. Qo'ynahoy bu holat ko'pchiligingiz bilan ro'y bergan bo'lsa kerak. Bu albatta noqulay holat. Lekin har holda bu shunchaki maktab edi. Lekin bunday holat jonli efir vaqtida minglab tomoshabinlarning ko'z o'ngida ham ro'y berishi mumkin. Telekanal xodimi tomoshabinlarga qandaydir ma'lumotni yetkazayotgan edi. Shu vaqtda kadr ortida shu xodimning zerikayotgan do'sti turganda va u tez orada ob-havo ma'lumotlarini yetkazishi kerak edi. U do'stini haqorat qilmoqchi bo'ldi va unga qarata o'rta barmog'ini ko'rsatdi, lekin buni aynan kamera unga o'tganida bajardi. Bu yerda qaysi holatga kulishni ham bilmaysiz. Yigitcha bunday imo-ishorani ko'rsatganigami yoki u qanday qilib vaziyatdan chiqishga harakat qilganigami? Braziliyaning Miss Amazon go'zallik tanlovi kutilmagan janjal bilan yakunlandi. Ikkinchi o'rinni egallagan Shay ismli ishtirokchi natijadan norozi bo'ldi va tanlov g'olibi Kerolga tashlanib qoldi. G'olib ismi e'lon qilingandan so'ng Shay uning oldiga xuddi tabriklamoqchi bo'lgandek keldi va bir necha sekunddan so'ng Miss Amazonning boshidan tojni yurib oldi va qimmatbaho aksessuarni sahnaga uloqtirdi. Shundan so'ng olqishlar ostida o'zi ham sahnani tark etdi. U o'z raqobatchisi bo'lmish Kerolning g'alabasini nohaq deb topdi. Uning fikricha, Teleda g'oliblikni sotib olgan. Men nohaqlik qanday jazolanishini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldim. Men o'z noroziligimni bildirganimdan afsuslanmayman. Men tanlov haqqoniy bo'lishini xohlagandim, deydi Shay o'zining Facebook'dagi sahifasida. Biz bilan qoling, chunki oldinda sizda bundan-da qiziqarli bo'lgan videolar kutmoqda. Intervyu vaqtidagi failga nima deysiz? Biz bu yerda jonli efirda boshlovchi bilan har xil siyosiy muammolar haqida suhbatlashayotgan Janubiy Afrikalik tadbirkorni ko'rishimiz mumkin. Intervyu vaqtida uning stoli sina boshladi, lekin u bunga e'tibor bermaslikka qaror qildi va muammolar haqida gapirishda davom etdi. U birozga gapini to'xtatganida yaxshi bo'lardi bizningcha, chunki stol birozdan so'ng sinib ketdi. Albatta noqulay, lekin juda ham esda qolarli holat ro'y berdi. Teleshoularning birida Rebecca Lori qiziqchi Seth Meyersga qanday qilib erkak kishini o'ziga rom qilish mumkinligini namoyish eta boshladi. Avvaliga bu hazil tariqasida boshlandi, lekin Rebecca jarayonga shu qadar berilib ketdiki, u Sethni shunchaki rom etish bilan cheklanmay unga tegishli qila boshladi. Rebecca qiziqchini sarosimaga solib uni noqulay holatga tushirib qo'ydi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham juda yorqin va esda qolarli lavha bo'ldi. Bu holat shouning reytingini oshirgan bo'lsa, ajab emas. Qo'ynahoy bu televideniya tarixidagi eng noodatiy reportaj bo'lsa kerak. Bu yerda deyarli barcha narsa g'ayrioddiy ko'rinish olgan. Ayol o'tirganicha kameraga qarab nutq so'zlamoqda, uning yonida esa bir yigitcha o'tirib sintezatorda o'ynamoqda va uning yuzida hech qanday emotsiya yo'q. Nariroqda ko'cha qo'shiqchisi turibdi, lekin u ko'rinishdan kimnidir kutayotgan taassurot uyg'otadi. Lekin kamera biroz uzoqroqni olayotganda biz kelayotgan bir erkakni to'g'ri yo'lda qoqilib yiqilib tushayotganini ko'rishimiz mumkin. Boshlovchi bunga umuman e'tiborni qaratmadi va reportajni davom ettirdi. Sizlarni bilmadim, lekin bizga bu holat GTA o'yinini eslatib yubordi. U yerda ham hammasi g'alati.
Keling endi oshxonada ro'y bergan va jonli efirga tushib qolgan muvaffaqiyatsizlikni tomosha qilamiz. Bu safar haqiqiy oshpaz epizod qahramoniga aylandi. U onlayn rejimda ko'rsatuvda ishtirok etayotganda va o'z oshxonasida turib ovqat tayyorlash jarayonini translyatsiya qilayotganda. Avvaliga hammasi yaxshi ketayotganda oshpaz ovqatni qanday tayyorlash kerakligini va qaysi vaqtda nimani solish kerakligini tushuntirayotganda. Lekin kutilmaganda oshpazning ortidan yong'in chiqa boshladi. U gaz plitasiga tashlab qo'ygan sochiq o't ola boshladi. Boshlovchilar unga oshxonasi yonayotganini aytib baqira boshladilar, lekin eng qizig'i oshpaz hech narsaga e'tibor bermay, nonlarni tosterga joylay boshladi. Go'yoki hammasi shunday bo'lish kerakdek. Faqatgina oradan bir necha sekund o'tib u hammasini anglab yetdi va oshxonasini yong'indan saqlab qola oldi. Yaxshiyamki faqatgina sochiq jabr ko'rdi xolos. Qiziq, agar u kamerasiz bir o'zi bo'lganda yong'inni qachon payqab qolgan bo'lardi? Ushbu jamlanmada ko'plab muvaffaqiyatsizliklarni tomosha qildik, lekin jonli efirda esdan chiqmaydigan muvaffaqiyatli hodisalar ham bor. Bunday hodisalardan biri beysbol o'yini vaqtida ro'y bergan. Pitcher to'pni uloqtirdi, hujumchi esa uni qattiq zarba bilan qaytardi. To'p tribuna tomonga qarab borardi va u o'rtada yerga tegib chopchidi va to'g'ri o'yin haqida reportaj tayyorlayotgan muxbirning qo'liga kelib tushdi. Juda ham ajoyib tasodif. Ushbu jurnalist juda ham ajoyib joyni tanlagan ekan. Ikkinchi jahon urushi vaqtida samolyotlar haqida gapirayotib, u uchish maydonchasiga turib olgandi. Reportaj tayyorlash uchun ajoyib joy, lekin bu jurnalistning umriga zomin bo'lishiga bir bahya qoldi. Samolyot muxbirdan bir necha metr balandlikda uchib o'tdi va qanoti bilan unga tegib ketishiga oz qoldi. Lekin yaxshiyamki hammasi baxtli yakun topdi. Jurnalist ajoyib bo'lgan esdan chiqmas kadrlarni va albatta taassurotlarni oldi. Yuqori darajali siyosatchilar bilan ham jonli efirda qiziqarli hodisalar bo'lib turadi. Prezidentlar ham bundan mustasno emas. 2017-yilda bunday holatlardan birining qahramoni Donald Trump bo'ldi. Prezident samolyoti aeroportga qo'ngandan so'ng uning ayoli Melania Donaldning qo'lidan ushlashni xohlamadi. Ushbu kadrlarda ular qizil yo'lakdan ketayotganini ko'rishimiz mumkin. Shu vaqtda prezident ayoliga qo'lini cho'zdi, biroq ayoli uning kaftini yengil turtib qo'ydi. Shundan so'ng Trump shu qo'li bilan kostyumini to'g'rilab qo'ydi. Qiziq, Melania nima uchun bunday qildi ekan? Jurnalistlar portlash moslamalari yordamida buzilishi kerak bo'lgan binoga yetib keldilar. Ular suratga olish uchun juda ham qulay joyni tanladilar va portlash boshlanishini kuta boshladilar. Mana birinchi portlash ovozlari eshitilmoqda. Binoning qulashiga bir necha soniyalar qoldi va jurnalistlar ajoyib kadrlarni qo'lga kiritadi. Lekin afsuski bunday bo'lib chiqmadi. Ularning rejasini shundoqqina kameralar ro'parasiga to'xtashga qaror qilgan avtobus haydovchisi yo'qqa chiqardi. U to'xtashi bilan bino qulab tushdi va kamera hech narsani tasvirga ola olmadi. Reportaj tayyorlayotib jurnalistlar ularning e'tiborini hech narsa chalg'itmaydigan va matnni o'qishga hech nima xalal bermaydigan jonni tanlashlari zarur. Ayniqsa sport inshootidagi vaqtida buni esdan chiqarmaslik zarur. Ushbu yigitcha bu haqida bilmaydigan ko'rinadi yoki u juda ham qiziqarli reportaj tayyorlamoqchi bo'lgan. U dam oluvchilar sirpanib tushadigan tog' etagiga turib olgandi. Kamiga ulardan birining yo'liga turib olgandi. Albatta uni urib o'tmasdan iloji yo'q edi. Dam oluvchi sirpanib kelib jurnalistni bor tezligi bilan urib o'tdi. Shu darajada qattiq urdiki, u salto otib yubordi. Bu juda ajoyib kadr bo'ldi. Yaxshiyamki jurnalist hech qayerni sindirib olmadi. U reportajni quyidagi so'zlar bilan yakunladi. Bu yaxshi fikr bo'lib chiqmadi. Global News uchun maxsus. Biror bir yangi tovarning ilk egasiga aylanish ajoyib bo'lsa kerak, ayniqsa gap iPhone haqida ketsa. Chunki barchamiz yaxshi bilamizki, Apple'ning yangi telefonlariga odamlar bir necha kunlab navbatda turadilar. Mana bu bolaning omadi bor ekan, u dunyodagi birinchilardan bo'lib yangi iPhone egasiga aylandi. Shu sababli undan intervyu olishga qaror qildilar. Yigitchadan qutini ochib yangi telefonni ko'rsatishni so'radilar. Bolakay shu qadar hayajonlanib ketdiki, qutini qattiq tortib yubordi va telefon yerga quladi. iPhone'ga albatta hech narsa bo'lmadi, lekin unda bir nechta o'yilishlar paydo bo'lgan bo'lsa, ajab emas. Bolakayning yuz tuzilishi esa bebaho. Ushbu kadrlarda siz o'zini jang san'ati ustasi deb tanishtirgan odamni ko'rishingiz mumkin. U o'ziga shu qadar yuqori baho berdiki, hatto shisha stakan bilan beton blokni urib sindira olishini, shu bilan birga stakan omon qolishini aytdi. U qo'lini biroz ko'tardi-da blokka zarba berdi va uni sindirishni uddasidan chiqdi.
Stakanga esa haqiqatan ham hech narsa bo'lmadi. Nahotki u jang san'atining shu qadar mohir ustasi bo'lsa? Ma'lum bo'lishicha, u aldovning mohir ustasi ekan. Boshlovchi uning trikini takrorlab ko'rmoqchi bo'ldi va undan 2 barobar qalin bo'lgan beton blokni osonlik bilan sindira oldi. Bloklar shu qadar nozik ediki, ularni oddiy tekinish bilan ham sindirish mumkin edi. Soxta ustaning sharmanda bo'lgandagi yuz tuzilishi juda ham bebaho. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.